Kuniga 2000-3000 rubl ishlashni istaysizmi? Unda kommentariyadagi OMA silkasi orqali FUT65 promokodini aktivlashtirib, ro'yxatdan o'tib, 6500 rublgacha bonusini qo'lga kiriting. Ro'yxatdan o'tishga tushunmasangiz, menga Telegramdan yozing. Telegram manzilim video ostida. Assalomu alaykum qadrli futbol ishqibozlari, sizlar bilan futbol olami. Kanalimiz sizga eng so'nggi yangiliklarni e'tiboringizga taqdim etishda davom etadi. Do'stlar, shu video keng tarqalishi uchun 1000 ta like bosishingizni va yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lishingizni so'rab qolardim. Unda boshladik. Barcelona hujumchisi Lionel Messi Ispaniya chempionati 21 turi doirasida Valensiyaga qarshi bahsda shaxsiy antirekordini takrorladi. Kataloniyalik sardor Lionel Messi bahs davomida ko'rshapalaklar darvozasiga 11 marotaba zarba berdi, biroq u gol kiritishni uddalay olmadi. Opta nashriga ko'ra, argentinalik so'nggi bor shunday natijani 2017-yilda qayd etgan ekan. O'shanda Leo Deportivo bilan uchrashuvda ham golsiz 11 ta zarba yo'llagan. Juventus bosh murabbiy Maurizio Sarri Turin klubi bilan shartnomasi yakunlanganidan keyin murabbiylik faoliyatini yakunlashi mumkinligi haqida gapirib o'tdi. Italiya klubining mutaxassis bilan tuzgan shartnomasi 2022-yilga qadar davom etadi. Shartnomam yakunlansa, bu yerdan ketishim yoki qolishim haqida nimadir deya olmayman. Agarda jamoa chiqsa ishlayman, bo'lmasa futboldagi faoliyatimni yakunlayman, deydi Maurizio Sarri. Ayni damda u boshqarayotgan Juventus A seriyaning birinchi pog'onasini egallab turibdi. Manchester United bosh murabbiy Ole Gunnar Solskjaer klubning qishki transfer oynasida yuritayotgan siyosati haqida fikr bildirib o'tdi. Biz transfer uchun ajratilgan mablag'dan oqilona foydalanishimiz kerak. So'nggi 5-6 mavsumda juda ko'p pul sarflandi. Endi biz to'g'ri sarmoya kiritayotganimizga amin bo'lishimiz kerak. Men klub bilan transfer siyosatini o'zgartirish masalasida kelishib oldim. Albatta, natija kerak, ammo endi klubga mos bo'lmagan o'yinchilar uchun katta mablag' sarflanmaydi. PSG yarim himoyachisi Angel Di Maria faoliyatining keyingi qismini qanday o'tkazishni xohlashini bayon qildi. Ayni vaqtda yangi shartnoma borasida muzokaralar olib borilmayapti. Klub bilan yana 1,5 yillik shartnoma bor. Men bundan tashvishlanmayman. Umid qilamanki, PSG Yevropadagi so'nggi klubim bo'ladi. Keyin Argentinaga qaytmoqchiman, deydi 31 yoshli argentinalik futbolchi. Di Maria joriy mavsum 19 o'yinda maydonga tushib, 6 ta gol urdi va 8 ta golli uzatmaga mualliflik qildi. Atletico Madrid futbolchisi Thomas Lemar'ning Arsenalga o'tish ishlari bekor bo'lishga yaqin turibdi. Klublar Lemar'ning transfer narxini hech qanaqasiga kelisha olishmayapti. Arsenal uchun Atletico so'rayotgan mablag' juda ko'p deb hisoblanmoqda. Undan tashqari, Lemar bilan shaxsiy shartnoma borasida ham kelishuvga erishib bo'lmayapti. Lemar'ning xizmatlariga Napoli va Wolverhampton klublari ham qiziqish bildirgandi. Fransiyalik futbolchi bu boradagi savollarni hozircha ochiq qoldirmoqda. Ispaniya La Ligasining 21 turi doirasida bo'lib o'tgan o'yinda Valensiya hujumchisi Maxi Gomes tomonidan yo'llangan zarba Barcelona himoyachisi Jordi Albaga tegib darvozaga borib tushdi. 30 yoshli futbolchi uchun ko'k ona ranglilar safidagi 4-chi avtogol sifatida qayd etildi. Opta nashri tarqatgan xabarga ko'ra, bu Barsa futbolchilari orasida 21 asrdagi eng yomon natija hisoblanadi. Alba 2012-yildan beri Barcelona sharafini himoya qilib keladi. Shu paytgacha u 316 o'yinda maydonga tushib 16 ta gol urgan va 59 ta golga uzatma bergan. Lissabonning Sporting klubi hujumchi Xase bilan xayrlashmoqchi. Portugaliya klubi PSG'dan futbolchini ijaradan qaytarib olishini so'ragan, deya yozmoqda TMVW. Manbaning xabariga ko'ra, parijliklar bu taklifni rad etgan. Eslatib o'tamiz, joriy mavsum futbolchi 11 ta o'yinda maydonga tushib 1 ta gol urishga erishgan. Videoyimiz sizga yoqsa albatta videoga like bosing va albatta kanalga obuna bo'lish ham esdan chiqmasin. Eng so'nggi tezkor futbol yangiliklari faqat bizda. Xayr, salomat bo'ling. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha.